Ama bunu orkasında turgan insanla öz lider deputat Tog'umar Dilshod. Lekin bugun bular butun uy yuzali tetugi bilan tortib olishibdi bular. 200 minggacha qarzi bor bu dedi. Xo'p, qarzi bo'lsa o'zidan so'ra, meni uyimga nimaga tegadi bular. Shorahim degan bola yo'q, bu yerda hozir o'sha Shog'umar Nodir harakat qilib yotibdi. Bola chaqani ko'chaga chiqarib qo'yib, uy joyisaniki degan maqsadida emas u. Arenda puli to'lash kerak-ku. Ana hozir kungacha mana majburiy ijro kelib zani uydan chiqarib, uysiz qoldirmak degan maqsadda bular harakat qilib yotishibdi. Deputat o'g'li ta'lim, bu deputat Qasdir tumanida shular harakat qilib yotishibdi. Shu adolatdami? Bir marta chiqarib yuborishdi, 15 kun bizni ko'chada yurdi. Mana mana shunaqa sarson bo'lib yurimiz bizni oilaviy mashinada. Otam ham mashinani siqilib-siqilib o'tib ketdilar mashina asoratidan. Endi boshqa mani gapiradigan gapim ham qolmadi, to'g'risi. Endi o'zingizlarga qolgan gap mani ko'rib chiqinglar. Adolat bordir bu O'zbekistonda. Bizlar boradigan joyimiz yo'q. Bolalarim haqqi. Iltimos, bizlarni hech haqqi chiqarishmasa, shu uyimizda qoldirishligini musulmon musulmonga axir yordam beradi-ku. Lekin uyi bo'shatib kelgan deyotgan inson ham, uyi so'rayotgan inson ham o'zbek. Axir shunday katta oila qorakanda bu qanday sovuq kunda ko'chaga chiqishadi bular? Shu narsani dardida amakimlar ko'zlari ojiz bo'lib o'tib ketdilar. Qaytib chiqarish deputatlarimizga xos xususiyat bo'lgan shu. Shu diuz tembol uzli deyotgan. Chimanzor tumani Farhod 25-chi uyda yashayman. 2009-yil Shorahim degan bola kirib kelib oldimga mashi do'koningizni arendaga bering deb mendan iltimos qildi. Keyin men bank oldida ozgina qarzdorlik, anaqam qarzdorlik bor deb tushuntirdim. Mayli, qarzdor anaqasi 1 yillikni oldindan to'layman deb gaplashdik. Shorahim oldin shaharda shu gamburger anaqalarni kafelarni yurg'izgan bola. Menga buni tanishtirgan bola shu past mahallada turadigan qismat bo'lgan bola tanishtirgan olib keldim bizga. Keyin bankga borib, arenda pulini to'lab, keyin yanvarda ta'mirlayman, keyin fevralda ishga tushasiz, temaysiz, martda siz bilan arenda do'kor qilamiz dedi. 5 yilga arenda do'kor tuzamiz dedi. Keyin shu bilan 5 yilga tuzgan o'zidan keyin oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin yonimga kelib, aka, bankga anaqasini yopib olmoqchiman, qolgan summani dedi. Hali vaqt o'zi bor-u, 2012-yilgacha u. Desam, yo, yopmoqchiman dedi. Mayli, o'zing bilasan dedim. Keyin shu ozgina qarzdorlik bankdan anaqa o'zi bor edi, summa o'zi bor edi. U arenda sifati dedi. Arenda pulini qo'limga bermasdan bankni yopgin degan maqsadda u bilan kelishganman. Keyin bu bankni yopib turib buni maqsadi Sergeli tuman Yunusobod filialiga borib, maqsadi pul olish bo'lgan buni. Keyin bildim, bir kun uyga kelsam, qo'lida bir ikkita odam yurishibdi. Kastim shimli, nima qilib yuribsizlar bu yerda desam, yo'q ko'rayotgandim dedi. Nimani ko'rayotsizlar bu yerda? Dokument qilmoqchi edim. Dokument qilganman, hamma dokumentni. Bu yerda ta'minot qanaqa dokument qilish mumkin desam, yo'q, keyin ko'chaga chiqib ketishdi indamay. Bu keyin Yunusobod Sergeli filial anaqaga Yunusob Asaka bankga borib 170 million pul olgan bo'ldi. Bu qo'yib. Shundan keyin 2014-yili bizning uyga sud qarori kelyapti, uydan chiqarish to'g'risida. Keyin unga murojaat qildim men. Bu nima qilganing bu? Qanaqa bu uydan chiqarishdi? Okey, bu endi anaqada bu ishda mashinaqa bo'lib qoldi. Deb keyin shu 2014-yildan beri Eshmuradov qaroriga asosan mana shu kungacha shu narsa cho'zilib kelyapti. Sud apellyatsiya berildi, anaqalar berildi. Nima deydi? Ustidan boshqa jamoadan anaqalar berildi. Shu qarorda qolinsin, shu qarorda qolinsin deb 2014-yilda qarori Eshmuradov qarori bilan shu qog'ozini anaqa yurishibdi. Keyin VCD'ga keladi, majburiy ijro keladi, to'xtatilinadi, keladi, to'xtatilinadi. Mana shu kungacha shu ahvol. Lekin bu bola mana 2014-yil mahalla raisi guvohligida, hamma guvohligida tilxat yozib bergan. Tilxati bor hammasi. 5 ta guvohligida. Shuni hech kim inobatga olayotgani ham yo'q. Na fuqarolik, na anaqa tergov anaqalari, ichki ishlar xodimlari.
hiç kim ona inobatga olayotgan yo'q. Bizi bu bola bizdan kelgan, buni orqasida turgan insonlar keyin chiqib keldi. Bu boshqa bir holat bilan insonlarni aldab qamoqqa chiqib bordi. 8 yil anaqa berishdi hukm o'qib Yakkasaroy tumanida. Ammo buni orqasida turgan insonlar mana bu deputat o'zlidir deputat Shovumarov Dilshod, keyin o'g'li Shovumarov Nodir Dilshodovich. Shu insonlar bilan orqasida turgan ekan, keyin bilsam. Yonlariga borib uchrashdim. Insonlar, mana bu oilam, 3 ta ukuki, bu yerda farzandlar voyaga yetmagan. Qaysi uy joylar, qaysi uyga biz ko'chada qolamiz, qayerga boramiz? Voyaga yetmagan shuncha bolalar bor. Abu xolani kim bilsa, 2965 hokimning qarorini berib shu joyi arendaga berganmiz. Lekin bular butun uy yuzali teytugi bilan tortib olishyapti bular. Insonlarni oldiga bordim o'g'lini oldiga. Shunaqa Nodir degan bola ekan. Nodir, anaqa-anaqa tushuntirdim hamma narsani. Xo'p, u bola deydi, Shorahim deydi, mendan ancha-muncha 100 mingdan oshib 200 minggacha qarzi bor bu deydi. Xo'p, qarzi bo'lsa o'zidan so'ra, meni uyimga nimaga tegadi bular? Nima haqqi bor bularning? Endi u hozir u bola Shorahim degan bola yo'q, bu yerda hozir o'sha Shovumarov Nodir harakat qilib yotibdi. Men kuyib qolmayman, otam uncha pulga kuyib qolmayman u deydi. Oldi berdi qiyotganlar, endi men bo'lmadim dedim. Yo'q edingiz deydi. Bankda o'zimiz kelishib olamiz deb aytgansiz-u deydi. U bankda kelishib olamiz degani trostaronniy dogovor, obstitutka trebovaniye. U men misol uchun qarzdorlikni arenda sifatida to'lagin degan maqsadda unga berilgan. Mana uy joy saniki deb bola chaqani ko'chaga chiqarib qo'yib, uy joy saniki degan maqsadida emas u. Arenda puli to'lash kerak-ku. Mana hozir kungacha mana majburiy ijro kelib, bizani uydan chiqarib, uysiz qoldirmak degan maqsadda bular harakat qilib yotishibdi. Endi hozir u Shorahim degan bola yo'q, umuman o'rtada yo'q. Shu mana Shovumarov Nodir deputat, deputat o'g'li ta'lim bu deputat qasidir tumanda shular harakat qilib yotishibdi. Shu adolatdami bu? Prezident tuzadan so'raymiz, amal yordam berishlarini so'raymiz. Boshqa ilojimiz qolgani yo'q bizani. Assalomu alaykum. Sizlarga murojaatimiz men Xonxo'jayev Shukr Mansurxonovich, 1971-yilda tug'ilganman. Toshkent shahri Chilonzor tumani Kichik Halqa yo'lining 25-xonadonida turamiz. Oilaviy, ikkita bolam bor, ayolim bor. Mana mana shu holatni ko'rib chiqishingizni men xohlayman. Mana necha yildan beri mana shu holat qayta-qayta mana shu takrorli bo'yotibdi. Hech bizga qatga borsa, bizani qaytarib yuborishyapti. Inobatga olishmayapti bizani gapimizni. Oxiri endi prezidentimizga murojaatimizni shu bizani uydan mana bir marta chiqarib yuborishdi. 15 kun bizni ko'chada yurdi. Qarindoshlarning uyida yashab, mana bolalar maktabga bora olmadi, o'qishdan qolib ketdi. Mana o'g'lim 20 ga kirdi, qizim 18 dan o'tyapti, hali pasport ololmayman. Men nimagaki kadastr yo'q. Uy dokumenti yo'q. Anaqada tergovda pasport olaman deb o'g'lim bilan qizimning pasportini stolga borsam, tergov olib kelasiz, lekin olasiz deyapti. Mana mana shunaqa sarson bo'lib yurimiz biz oilaviy mana shu yerda. Otam ham mana shu siqilib o'tib ketdilar mashina asoratidan. Endi kimga borish biz bilmayapmiz, mana oxiri mana ana qo'pol qilib gapirganda pichoq mana taqaldi suyagiga, sizlarga murojaat qilamiz prezidentga. Shuni ko'rib chiqishingizni talab qilamiz oilaviy mana. Mahallaga mana chiqib kechiginda qaytarishdi shu narsani, ijro bo'limidan kelib bizani sovuq kunda ko'chaga chiqarib yuborishdi. Eshik tegida turishdi mana yetdi bizani eshik yuzan tegida. Shuni ko'rib chiqishingizni xohlaymiz oilaviy. Endi boshqa mana gapiradigan gapim ham qolmadi to'g'risi. Endi o'zingizlarga qolgan gap mana ko'rib chiqinglar, adolat bordir bu O'zbekistonda. Shuni ko'rishingizni talab qilaman men. Rahmat. Assalomu alaykum. Men Komilova Zahro Mahmadjonovna. Shu Kichik Halqa yo'l 25-uyiga kelin bo'lib tushganman. Xo'jayinim Shukatxon, mening murojaatim shuki, salkam 10 yil bo'yotdi bizni sarsongarchilikda yurimiz, uyda qolamizmi, qolmaymizmi, bizani chiqarib yuborishadimi, qoldirisharmikan deb
mashinaqa xofda yashaymiz. Men talab qilgan joyim, bizani boradigan joyimiz yo'q. Bolalarim mana voyaga yetibdi. Tasini pasport, ikkalovini ham pasporti yo'q, mana ikkita bolam bor. Men xohlardimki, adolatli bir qaror chiqarishligini. Vaqt kelganda mana shu 15-yil 1-may kuni bizani chiqarib yuborishgan. 2 hafta sarson bo'lib yurganmiz. Jujoyirdek jonimiz har holda. İltimos qilardimki, bizga yordam berishinglarni, adolat qilishinglarni talab qilardim. İltimos prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevichga iltimosim, bizani shu muammoyimizni hal qilib berishlarini iltimos qilardim. Bolalarim haqqi, iltimos bizani hech haqqi chiqarishmasa, shu uyimizda qoldirishligini bizani oyijonimizni, dodamlarni o'tgan joylarida qolishimizni iltimos qilardim. Assalomu alaykum, aziz qadrdonlar. Bizani eshitayotgan jamiki o'zbek ahli, ayollari, kattalar, kichkinalar, bobolar, doda buvilar, yoshlar. Biz bugun mana shu yerda menga so'z berilgan ekan, bular meni qo'shnim bo'lishadi. Shu mahallaga, shu eshigining yoniga men 33 yil bo'lgan kelin bo'lib tushganimga. 33 yildan beri shu insonlarni taniyman. Amakimlar, opoqimlar, buvijon o'tib ketganlar, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin bularni hammasini. Bularni boshiga hozir shunday ish tushib turibdiki, til ojiz tushuntirib aytishga. Shunday suvli kunlar kunlarda kelib, uyi bo'shatganda qo'yishmayapti. O'rtada bo'lgan nizolar, yetishmovchiliklar, kelishmovchiliklar asosidami shu mahalladoshimga, qo'shnimga bo'yotgan nohaqligiga biz ham chidab turolmayapmiz. Axir shuni tushunadigan bir o'zbek, tushunadigan o'zbek xalqi uzani ichida yaxshi insonlar bormi? Shularga yordam sifatida yordam bersanglar. Musulmon musulmonga axir yordam beradi-ku. Lekin uyi bo'shatib kelgan deyotgan insona, uyi so'rayotgan insona o'zbek. O'zlarini ko'rmadik. Lekin mana bu betta 3 kelin tutu de bolalari bilan birini o'g'li yetgan, birini qizi yetgan uyi bo'shatgan deb qo'ymaydi qachondan beri. Shu ish necha yildan beri cho'zilib kelyapti. Nahotki shularga bir yordam beradigan, bir ke deb yozgan xatiga javob yozadigan inson bormikan? Shuning uchun iltimos qilardim. Bizani eshitayotgan hamma-hammaga bizani eshitayotgan insonlarga iltimos qilardim. Shulardan yordamingizni ayamanglar. Kimdir iqtisodiy, kimdir ma'naviy tomondan kim nimani tushunsa, o'qiganlar bor, ishlaganlar bor, ishlayotganlar bor. Axir shunday katta oila porakanda bo'lib, qanday suv kunda ko'chaga chiqishadi bular? Shu narsani dardida amakimlar ko'zlari ojiz bo'lib o'tib ketdilar. Siqilib, davlaniyalar oshib, kasal bo'lib o'tib ketdilar amakimlar. Mana endi ularning ketlarida qolgan 3 kelin, 3ta oila farzandlari bor, har birini o'g'il qizi bor. Iltimos endi sizlardan, shuni to'g'ri yo'nalish bilan, to'g'ri tomonga hal qilib bersanglar. Iltimos, bizga qo'shnimiz, lekin har bitta o'zbek o'zbekga qondosh, qarindosh. İltimos sizlardan shu ish bo'yicha hammanglar yordam qo'linglarni cho'zsanglar, bilganlar, o'qiganlar, tushunganlar shu xatlar haqida so'rab bilib, bizga javoblarini shu qo'shnilarimga, mana Zahro, Shahlo, yana bir o'g'illari bor, Gulchehra, shularga yordam qo'lini cho'zsanglar. Axir bular ayol, erlari bor, o'g'il qizlari bor. Iltimos yana qaytaraman, balki gapim kimgadir og'ir botayotgandir. Kimgadir bir pisandsiz bir gap bo'yotgandir, lekin bizani mahalla bu narsaga shundoq qarab turolmayapmiz. Ani kuni ham kelib shundoq qattiq sovuq kunda bularni chiqinglar deb qo'yishmadi. Iltimos qilib, gapirib, tushuntirib, yana bir 10-15 kunga kunni sanab qo'yib ketishdi. İltimos shunga bilgan, eshitganlar, shuni tushunganlar yordam qo'linglarni cho'zinglar. Shu oila ko'chada qolmasin. Axir ota-bobolari qurgan uy bu. Bular hech ko'chadan kelib birov bitta g'ishini qo'yib bermagan. İltimos sizlardan ularni ishiga bir oydinlik kirgizib, yordam qo'lini cho'zsanglar. Rahmat e'tiboringiz uchun. Shuhrat Ahmedov bo'laman. Gavhar mahalla fuqarolar yig'ini raisi. Bizlar mahallamiz Do'mbirovat mahalla hududunun ikkiye bo'linishi munosabati bilan 2016 yıl yanvar ayidan shakllantirilgan. Shu yanvar ayida
bizani mahalla fuqarolar yig'ini kengash shakllantirib, shu yerda raislik lavozimida mana shu 16-yildan shu 10-yilgacha ishlab kelyapmiz biz. Shulardan bir xonadonlarimizdan shu kichik xalqi yo'li ko'chasi 25-chi xonadondi. Masrxonaga otaxonimiz o'tib ketdilar, shularning oilalari, shularning farzandlari Shuhrat, Shavkat, Ravshan degan o'g'illari bilan mashdi. Endi biz azal-azaldan shu Do'mirod mahallasi shakllantirganda shu ota-bobolari qurilgan joyda bular yashab kelishadi. Bularni biz eskitdan taniymiz. Otalarimiz ham, otadodalarimiz ham birgalashib bularni shu mahallada g'ishini qo'ygan insonlar bo'lgan. Shu endi vaqtni zayilni, bir tadbirkorlik masalasi va fuqarolarga berilgan imkoniyatlar bo'lgan shu imkoniyatdan foydalanib mana shu xonadonda Ravshan aka shu xonadonning bir chekkasini tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha o'zlari bir magazin yoki valyuta dedi. Kompyuter xizmati, oshxona masalalari bo'yicha ishlatib kelganlar. Endi bizani Makak mahalla fuqarolar yig'ini bundan xabardor bo'lganimiz, bu agar 2008 yildan buyon faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, bizani xabardor bo'lganimiz 2017 yildan mana shu Nurxon ko'chamizdagi otalarning choyxonasiga bizani idoramizga o'rnashgandan keyin xabar topganmiz. Shu yerda murojaat qilib, shu 2017 yilda 18-yinchi yilda majburiy ijrodan kelishganda hayron bo'lib qolganmiz biz. Endi nima gap tinchlayotganmizmi? Keyin vaziyatni o'rganganimizda shunaqa ahvol, bularni uy-joyini bitta ishlayotgan, burgerda ishlayotgan Shorahim degan yigit edi. Shu paytda shu 17-yinchi yilda bizni tanigan bo'lsa, shu yigit mashinani shunaqa bitta o'ziga sarishlashtirgan degan fikr bor edi. Endi hozirgi kunda yana shu masala qaytadi, tinchib qoladi, yana ko'tarilgandan keyin yana biz ham oila mashti joja o'rdajon 8 9 ta yashayotgan oila a'zolari ko'chada qolmasin, shularga yordam beraylik deb endi hozir majburiy ijro bularni chiqarib yuborish masalasini qat'iyan ko'rilyapti. Keyin hujjatlarga qaraganda 2014 yildagi Uchtepa tumani fuqarolik sudi tomonidan chiqqan qarorga asosan davlat tashkilotiga, korxonaga nimada yuridik tashkilotga kor berib olgan ekan, uy-joylari o'tkazib olgan ekan, shu bo'yicha majburiy ijro tag'in bularni ko'chaga haydash masalasi hech qayerdan joy bermasdan, boshlamasdan shundoq ko'chaga haydab degan qaror bilan chiqarib yuborishga yana kelishdi. Shu munosabat bilan bu yil mana yana shunga yordam qilaylik, kuchliroq bir harakat qilaylik deb bor instansiyalarga murojaat qildik. Bor instansiyalardan biri bitta bizani o'zimizni avvalambor mahalla oilalarni quvvatlash bo'limi, oila quvvatlash bo'limiga, keyin deputatlarimizga, o'zimizdan shu yerda shakllantirilgan saylangan deputatlarimizga, shu bilan birga majburiy ijroga ham prokuratura qoshligi shunga ham berdikki, shu masalani oydinlashtirib, qaror haqiqiy vaziyatni o'rganib bularga birgarlik bo'lgan. O'zi ham bular ham yoshlik qilib shu paytda bilmay qolishgan, bank xodimlari tomonidan ham o'sha Shorahim degan tomonidan ham bularni hujjatlashtirib betga yana bir ikki martami lizing bo'yicha kredit olib turib, shu kreditni yopib turib, bu hovlini o'ziga shu yuridik qilib, shu nimaga futbol ustun korxonasiga bular hammasini rasmiylashtirib qo'yishgan. Bularni rasmiylashtirgandan keyin bizga ham xabarimiz bor edi. Shorahim degan yigit shu yerda yurg'izayotgan, burger yurg'izayotgan yigit qaysi bir holat bo'yicha jinoiy javobgarlikka tortilib, hozirgi sharoitdan balki chiqqandir-ku, lekin qamoqda deganini eshitgandik. Qamoqda bo'lgan taqdirda ham yana bir ko'tarilganiga nima sababdan o'rganganimizda endi bitta asosiy Shorahimni 1.5% bor ekan buni ulushi, qolgan ulushi shu xalq deputatlari uzli deb da ba'zoli deputat bo'lgan o'zli deb bir rahbar o'rinbosari va uni o'g'li deyishadi, shuni nomida ekan hozirgi hovli. Endi shularga ham xat chiqardiki, bu baraka topkirlar, bu nima qiladi bu deputatlar sizlarni saylab turib, boshqa qilib turib shunchalik bir harakat qilib, ko'pchilik ham o'zimizni mana mahallamizda deputatlarimiz o'zli deb partiyasidan o'tgan, prezidentimiz ham shu partiyadan o'tganlar-ku. Fuqarolarimizga bo'layotgan e'tibor, bo'layotgan masala bilan haydab chiqarish deputatlarimizga xos xususiyatmikan shu? Shu tembo'li uzli debga. Uzli debga ham xat berdik keyin. Xat berdikki, shunaqa buni ko'rib chiqib, boshqa qilib bir ali murosaga keltirish kerak. Qaraylar buni, nohaq bo'lgan joyi bo'lsa, shuni haq nimani chiqarib ko'taraylikdi. Bularni joyida haydamasdan, shuncha yildan beri ishlab kelayotgan bo'lsa, o'zini qoplab olib ketgandir balkim deb. Aholimiz ham boshqa qilib fikrlarini berishdi. Bitta yashab turgan yon qo'shnilar ham shu munosabat bilan yangi xat berdi, xatga hali javob kelgani yo'q ularda.
Bu 26 yılda da şuna kadar 26 şu noyabrda bergandik. Bana 21 ay bu hatta hali cevap hati bildiren kegeli yok. Yani cevap hati yazış, beriş müddetleri 15 gün deyişedik. Lekin 1 ayam bu hatta ki hali cevap kegeli yok. Ondan taşkarı özleriye prokuratürüge bergandik. Prokuratürüge mecburi icrağa cevap hati kegeli ki kanun dairesinde organı çıkarsın. Yani mesela ki kanun dairesinde. Şundan kegeli ama yine bir vakti ötü. To'xtatilib turdi, biroq 15 kunga yana mana men oldingi hafta kelib yana bularni chiqarib yuborish masalasini ko'rib, chiqarib yuboradigandek darajada o'sha haydab ham turishuvdi. Yana to'xtatib turibmiz. Endi yana bir najot, nimadan najot va prezidentimizga bularni bergan arizalari bor. Ravshan aka o'zlari prezident administratsiyasiga borib suhbatda o'zlari tushuntirib bergan arizalari bor. Shu yuzli deb boshqa nimalarni qilayotgan ishlari Evet, şunga yordam masalasi. Endi shu yerdan xat kutib turibmiz degan masalada majburiy ijro xodimlariga tushuntirdik. Balki bunday bir inobatga olishdimi, boshqa inobatga olishmadimi, ular qaytib ketib turishibdi. Endi shu bo'yicha endi qayerga nima qilsakki, shu oilani asrab qolish masalasini ko'rsak degan masalada biz hali boshimiz qotib turibdi. Boshimizni endi prezidentimizni hozir administratsiyasidan asosiy masala shu yerdan kutilayotgan ishimiz ko'pda. Endi yana bu nima qilingan? Bularni o'zi yollagan nimalari bor, advokatlari bor, ular ham o'z tomonidan harakat qilyapti. Shu bank 14-yilda qilingan shu shartnoma, o'sha qaysi paytda qilingan shartnoma shu paytda qanaqadir bir xatolikka yo'l qo'yilgan deyshyapti. Shu yo'l qo'yilgan narsani haqiqatda ichki ishlarga berilgan deyshyapti. Ichki ishlar o'rganib chiqib, jinoiy javobgarlik haqiqatda qonun buzilganligini topib turib, o'sha joyga boshqatdan ish ko'rilsin deyilsa Bu mesele yeşilimi topulup kalsa gerek. Şunu yap kütüptürümüz. Şimdi ben sizlerden bir iltimas kovamız. Şimdi mahallemizin başındaki fukaralar gibi. Şu cüce vurduğu zaman bir de, dört de, bir de, beş de farzdan davarayla var. Koçada kop gitmesin. Kandayı bu sefer yardımı kırılık ki şöyle bir tinç meşte haladarımızda yaşasın. Biz de bar kolumuzdan kegen hareket tıkıldık, yürüdük gözümüzü. Şimdi bize hem cemaat taşkil ettim. Aile vazirliği bugün mahallem. Bor joyga murojaat qildik. Bor joyga mumkin darajasida deputatlar Nazarovgacha chiqdik. Men aytmoqchiman, o'zlik deb rahbarlari o'ziga chiqdik. Pokamiz javob biror bir masala hal bo'lgani yo'q.